Cine ce cade să la la mea o tabă. Instagram mă crilă, că nu ce via, că zver moșe la de. Tamam, de prasmă. Ce te prasmă de? De te moșe în roză greșe că gane ce pui tot pas. Hal. Deci pentru coladă. Bir ta roză greșe, na? Bir dane gajos ki. Insob bilan qilaman. Prizlar juda ko'p qo'yaman, o'zingiz bilasiz. Uje 100 dan kam priz qo'ymayman, shuning uchun prezlardan mas hisob kitobini olsak, menga kredita. Endi bu mashin sotishmi plan, maqsad yo pul ishlashmi? Faqat ketyapti, faqat ishlayapmiz-da. Hozir aytyapsizki, YouTube'ga blogger bo'lish uchun kirdim-u, lekin nima uchun hozirgacha rozgirish qilyapsiz? Men qilyapman. 2 marta o'chib qolgan rozgirishda. 2 marta o'chib qolgandimi yo qanday bo'ldi? 2 marta o'chib qolgan. 2 marta o'chib qolgan. Otabek Rustam Rahmonovga mashina sovg'a qildi. Instagram siz bilan tanishgan uchun Instagram'da 4000 ta podpishchim bor edi. Hozir kun nechta? Hozir 84 4000 ta da, 84 ming podpishchim bor. Instagramga, YouTubega ham ancha bo'lib qoldi. Ya boshida lekin kelik deb o'yladi. Mana mana shu sizning mashinangiz, yuring, yuring bu yoqqa. Voy. Bosh qurtoy bolalarmi bo'lamiz ekan-da. Birinchi o'yinim yaxshi ketdi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, oltinchi o'yingacha bilet parlab ketyapti-da, уже 7-chi o'yin kelyapti, уже sezyapanki, уже xalq qiynalyapti, уже tarmazit qilyapti ko'plari. Rozgish qilmoqchi bo'lganlarga nima deysiz? Ha, podpichik nechta kanalga? Aytyaptiki, kanalimga 200 ta podpichik bor, 3 ta mashin rozgish qo'yganman, bilet qanchadan bilet 2000 rubl bilan deyapti. Siz reklamangizni nechun turadi? Uverin odam bo'lsa, har kim ham qilmayman reklama, borib ko'raman, hammasi danlar toza bo'lsa. Вообще gapga susmaning. Qanday blogerman, o'zimga hayronman. Do'stlar, qisqacha eslatman. Men YouTube'da o'zimni GIF konkursimni qilyapman. Ko'pchilik Instagram'da qilgan, lekin YouTube'da hali hech kim qilmagan. Buni birinchilardan bo'lib boshladik. Demak, meni kanalimda GIF konkurs bo'ladi. Bunga faqatgina 50 ta sponsorlarga joy bor. Bu sponsorlar, masalan, siz blogger bo'lsangiz, yosh blogger bo'lsangiz, podpishchik ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, bu GIF konkursimizda qatnashing. Albatta, telefon nomerlar bo'ladi. Nimaga tushunmagan bo'lsangiz, mana shu telefon raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda hozir men vizualni tushuntiraman. Demak, qaranglar, sizlar yosh blogersizlar, ha, yosh blogger. Katta blogerda reklama sotib olyapsizlar. Deyarli 20000 rublga. Katta blogger sizni reklama qiladi kanalingizni. Bundan nechta podpishchik o'tadi? Noma'lum. Ну, garanti yo'q. Lekin meni GIF konkursimda qatnashsangiz, GIF konkursda qatnashsangiz, deyarli shu pul, deyarli mana shu pul 20000. Lekin men o'zimni o'quvchilarim uchun, Ustrend onlayn maktabini o'quvchilari uchun 15000 qilaman. Agar siz o'quvchi bo'lib, birinchi 2000 rublga, mana 1990 rublga mana onlayn darsligimni olib qatnashsangiz ham siz bu yerda plusda bo'lasiz. Demak, tushunyapsizlar-a? Men sizlarni kanalingizlarga, o'zimni kanalimdan sizlarni kanalingizlarga 5000 ta obunachi qilib beraman. Hammasi tushunarli deb o'ylayman, hisobladim. Endi esa video rolikni ko'ramiz. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Intervyu janrimizning bugungi mehmoni Otabek Alijonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ustoz, ustoz. Qanday? Peter. Vaqti zo'r. Juda ham zo'r shahar, chiroyli. Mazza qil dam olib yuribsiz. 2-chi marta. 2-chi marta. 1-chi marta ham, 2-chi marta ham. Ko'pimiz birga. Ha, xudo bersin. Endi men sizga bu beradigan savollarim juda ham ko'p. Aha. Endi xalq qiziqtirgan asnomlar. Shu shulardan birinchisi, bitta mashina rozgirish qilganda necha pul topasiz? Hozir necha pul qoladi? Birta rozgirishdan, ha? Birdaniga shoskin. Risk shoskin ushladingiz. Birta rozgirishda qilsam, insof bilan qilaman. Do'stlar, qisqacha reklama. Kamol Xo'ja kanalida rozgirish bo'lyapti. Mercedes-Benz va Toyota Camry. Bu do'stlar juda ham mashhur mashinalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz rozgirishingiz haqida o'zgina tushuntirib bersangiz. Assalomu alaykum. Biz rozgirishimizga start berdik. Rozgirishimiz haqida общий приз 57 ta. Общий приз. Общий приз. Ага, yutuqlar 57 ta. Ho. 2 ta mashina. Главный приз 2 ta mashina. Mercedes C-Class 2011 yil, motor 1.8. İkincisi Toyota Camry. Toyota Camry Moskvada qoldi do'stlar. Biz Peterdamiz hozir. Motori 3.5. O'z qayerdansiz? Men o'zim Tojikistondanman. Tojikistonliklar gazini bossinglar. Rustam akaning patchiklari ham gazini bossin. Общий билетimiz soni 2000 dona.
Билет нархи 1000 рубльдан. 1000 рубльдан. 1000 рубль. Габи, ака, давай келинг шуна кылайлы. Биринчи 10 та одам ташласа 500 рубльдан кылып берәсез. 500 рубльдан. Биринчи 20 та кылайлы. 20 та, биринчи 20 та одамга дуслар 500 рубльдан. Так что шошылыйлар, ойлап калыйлар. Şu biz ekranga kaldırıp ötamız Sberbank nomerlardı, WhatsApp nomerlardı. WhatsApp'a çekti sahran kılıp taşaysılar. Biz sizlerge 4-5 saatte bilet atviyetini kaytaramız. Gabi yok. Biletlerini taylayımız. Gabi yok. Ama dostlar gazını bozsamız en iyisi motionlardı körüyle. Tarozuyuşta kısam insan bilan qilaman. Prizlar juda ko'p qo'yaman o'zingiz bilasiz. O'sha 100 dan kam priz qo'ymayman. Shuning uchun prizlardan mas hisob kitobini olsak, menga kredita 200 ming 250 ming shuni foyda qoladi bir tarozi urishda. Bu qanaqa nech pullik mashinadan? Вообще мен курбон аламан бүтүн ошо бой. 5-та машинадан 200 000 пул калады. 300 000 ача максимум 300 000 ача да. Калады. А жой келет 200 000 жой келет да. Мен бу машин сотушмы план, максат жок пул ишлашмы? Энди буну түшүндүрүш жүдө эм кыйын. Пул ишлер энди оз пока кетипти, пока ишлейбиз да. Ага. Пока кетип, шу нерсе пока болуптур. Нормал. Кылыптыз а. Эни хозир халк на туура түшүнүшү мүмкүн бу нерселерди. Эни кең боштан савол берем мен сизге. Мана Питер келдиз. Блогер болуман деп, туурабы? Ошого экөөбүз көрүшкөн пайтабыз. Ошондо максат şu розыгрыш кылып пул топшу болганбы, жок блогер болуш болганбы? Так, биринчи şu Питерге келдим, телефон кылдым, келиң дедиңиз, гаплашабан дедиңиз, о qanday qilib kirib kelishni bilmadim na YouTube'ga. Chera shu rozgirish orqali kirdim na YouTube'ga. Shu rozgirish sababchi bo'ldim. Qarang, hozir aytayapsizki, YouTube'ga blogger bo'lish uchun kirdim u, lekin nima uchun hozirgacha rozgirish qilyapsiz? Endi hozir shu birinchi rozgirishni boshladim. Sog'-salomat o'tkazdik, mashinalar kak polojniy egasiga topshirildi. Bundan keyin to'xtatmoqchi edim. Shu bir taqiq xuddi sizga to'xtatmoqchi edim. Ikkinchi marta уже podchilar ko'payib ketib, уже qancha 4000 deb 5000 deb bo'ldimi? Aka qiling, zo'r bo'ldi. Уже hamma so'rayapti-da shu narsani, уже so'ragan nimasidan, atkaz qilmasdan ikkinchisini boshladim. Ikkinchisiga bilmay 2 ta qo'ydim, 3 ta qo'ydimmi? O'tkazdim. Уже bas qilaman deb turgan tursam, уже yana so'rayapti-da xalq. Aka 3-chini boshlang. Shu ketyapti-da. Talablarga binoan qilgansiz. Ha, shu obunachilar qo'qlayapti, men qilyapman. Shu qo'ygan rozigrishdi. Aşırda köpçülük, manga emin ozıştı, komentariye emin yazdı, okudum ki işte bu emine uyum böldü, Svet kanay 3 polçu mümkün, rozgırış payıdı. 2 Mart 3 koyandı mı, kanay böldü? 2 Mart 3 koyandı. 2 Mart 3 koyandı. Çünkü işe payıdı rozgırış günü, 6-ci, 5-ci edin benim için, 5-ci, 5-ci rozgırış günü. Juda qattiq yomg'ir yog'di, o'sha meni, qarochi, uyimda dacha bilasiz-a, borgansiz. O'sha shit ochiq, juda qattiq yomg'ir yoqqan, suv tegib, avtomatlar birga qo'shilgan u zamkan orqali svet o'chdi-da. Zamkan orqali o'chdi, o'sha payt ko'rgan bo'lsangiz, o'sha payt mashin chiqmaganda. Aha. Nimadan? Endi shu yomg'ir orqali svet o'chdi, qarochi, shu avtomat erigan, svet o'chgan. Mana shunday. Chunki xalq juda ko'p sizni nima qilishdi? Ko'plar nedovolni bo'l, ko'plar tushundi. Shunga men qarab turdimki, nedovolniroq seron ko'p bo'lar, rozg'irishni boshqatda o'tkazing degan savollar kommentar to'lib ketdi. O'qib chida olmadim, keyin xulosa qildimki, shu ketsa mendan ketibdi, o'sha foyda ko'rmayno, ya'ni 200 ming pul rozg'irit qilib beray xalqqa. O'sha siz foydangiz bo'lgan. O'sha meni foydam bo'lgan, shunday rozg'irit qilib berdim xalqqa, shtobi xalq lijba davolni bo'lsin. O'sha o'yindan men bir tiyin foyda ko'rgan yo'qman, просто bespulatni rozg'irish o'tkazib berdim. Shu svet o'chgan sabab. Lekin o'yladiki, tipa svetni spesialni o'chirdi, buni bo'lgan yo'q narsam deydi. O'zi svet o'chdi, lekin o'sha paytam mashinalar chiqqan yo'q. Bir nechtadan keyin mashinalar chiqqanda, o'sha videosi ham bor hali.
Tushunarli. Uni o'chirganingiz yo'q kanal. Yo'q, yo'q, yo'q. Alam turib. Rozg'ish masalasida mana hozir juda ko'p inson rozg'ish qilyapti. Ya'ni qancha davom etadi bu narsa? Meni o'ylashimcha hozir rozg'ish hozir shu paytgacha kelayotgan edi. 6-chi rozg'ishgacha prosta ataka bo'ldi. 6-chi rozg'ish haftasiga sotib tayyorlab berdim-da 2000 ta, 3000 ta biletni. Mana 7-chi rozg'ish kelyapti. Sezyapanki xalq o'z charchayapti shu narsadan. Rozg'ishdan. Ha. Uch charcha menim shu tarsa bir 2 oy tartadi-yu, shu bilan yo'q bo'lib ketadi, o'ylayapman-da menimcha. Demak, qarang, rozg'ish 2 oylarga tugaydi deyapsiz. Keyingi kontent qanaqa? Otabedi kanalda qanaqa videolar chiqadi? Keyingi kontent nasib shu biznes temasiga. Masalan? Masalan, shu premier men nimadan boshlaganman? Eng nachalada Premier shu bizneslar temasiga asosida gapirib berib video qilib. Hozir ko'pchilik bilmaydi, Otabek qayerdan keldi o'zi? Avval kim bo'lgan? Qayerlik? Masalan, YouTube'ga kirib kelgan paytda ham, uyingiz bor edi, mana o'zimiz bordik. Ikkita mashinangiz bor edi, kusim. Aslida kimsiz? Shu haqida ham ko'p so'xtalib o'tsak. Tayyor aziz do'stlar, men Otabek Alijonovich, men Tojikistonlik Vag'ish rayonidanman. Men kimman? Shu paytgacha qanday bo'lib ikkita mashinaga sohib bo'lganman. Premier Audi Q7ni olganman, 2 yil haydab uni qo'yganman, ya'ni ustiga ham bitta mashina olganman, buni sotishga tayyorlab. Ikkita mashina bor, uy-joy xudoga shukr oldindan bor edi. Ush tayyor bo'lib YouTube ga kirib qo'yganman. Nimadan boshlaganman men biznesda savol beryapsiz? Men boshiga shu shina montajdan foyda ko'rib, shu narsalarni qilganmizda. Men bir o'zim emas, aka-uka Oylaviy biznes. Oylaviy biznesimiz bor. Kelib, shina montaj ochib, Tojikistondan kelib, shina montaj ochib. Yo, birinchi ishlaganmiz. O'zingizlar. Ha, birinchi ishlaganmiz. Kimlar qo'lida? Ha, shu ruslarning qo'liga bir 4 yilcha ishlab, o'rganib, qanday qilish kerak, nima qilish kerak, 4 yilcha uje opt o'rganib, undan keyin ochib ishlab ketganmizda. Hozirgacha bir 6 ta shina montajimiz bor. Ishlayapmiz, oylaviy. Ishchilarni qo'yganmiz. O'zim bu sohaga o'tib ketdim, YouTube temasiga. O'yiga bir tekshirib turaman, shu bilan ketyapti ishlar. YouTube mi biznesmi? YouTube biznes. YouTube da. Birinchi YouTube taytdi. O'zi YouTube na samom deb ma'qul bo'lyapti, ad dushi bunday zo'rda. Ko'p narsani qilsa bo'ladi YouTube'ga, ko'p bizneslarni rivojlantirsa bo'ladi. Xohlagan narsangiz YouTube bo'lar ekanda, ma'qul bo'ldi, bir tomonda znamenitlik. Xo'madi, juda tanishib qolib, rasm tushyaptimi? Juda ko'p, hozir ishonsangiz, har qadamga tushib bitta istoriya qilsam, shu tochkaman desam, yetib keladi hammagaza suratga tushib, shunday qilib. Mashhur bu hammasi sizning orqasidan bo'lyapti, lekin shu voyaga shu soha nima deydi? Shu darajagacha yetkazdingiz, sizda siz sababchi brat. Shu ham ustozsiz, ham bratsiz, ham do'stim. Shu brat orqali men shunday znament bo'ldim-da. Hozir bitta istoriya qilaman. Peterda shu tochkasiga men desam, kelar podpishchilar kelib suratga tushib ketyapti. Zo'r. Demak, sizga yoqyapti YouTube. Juda zo'r, ha. Maza. Maza. Juda maza. Hozir kunda do'stlar, shu 500 30 ga yaqin bizni yana shogirdlarimiz bor, Ustrendda onlayn maktabimiz. Agar kim yana bizga qo'shilmoqchi bo'lsa, biz bilan o'smoqchi bo'lsa, ссылка комментарийда ham, описаниеда ham bo'ladi. Onlayn maktabimiz, kiringlar, o'tinglar va biz bilan birga rivojlaninglar. Nima qarang, endi yanaqa rozg'ish masalalarini bir chekaga surib qo'yaylik. Vobshe-da oilada nechta farzandsizlar? O'zingizda oilangiz bormi, yo'qmi? Mana shular haqida ham o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Bo'ldi. Значит, biz oilaga 8 ta farzandmiz. 8 ta farzand. 8 ta, 4 ta qiz, 4 ta o'g'il. Siz nechinchisi? Eng katta opam, keyin akam, keyin menda 3-uchinchisi. 3-uchinchisi. 4 ta qiz, 4 ta o'g'ilda. Men 2-chi o'g'il. Akam bor, akamdan keyin men, keyin ukam, yana ukam. O'z oilangiz bormi? Oilam bor, xudoga shukr. 3 ta farzandim bor. 1 ta qiz, 2 ta o'g'il. YouTube'ga qanaqa videolar yaqinda kutaylik sizdan? YouTube'ga aytayapman. Rozg'ishdan tashqari. Rozg'ishdan tashqari, xudo xolosh. Boshqa kontentlar. Inshaalloh, shu biznes temasiga faqat harakat qilaman, shu biznesni qanday qilib o'zim qilayotgan bizneslarni xalqqa tushuntirib berishim kerak. Qanday o'tish kerak? Shina montajni, premier avtomobilga shina montajim bor. Shularni xalqqa harakat qilamanki, o'rgatib berishga. Nima dokument kerak?
qanday stanoklar kerak, nima apparat kerak, чтобы shinamontaj ochish uchun. Shinamontajdan bir oyda necha pul topsa bo'ladi? Bitta tochkadan, yaxshi tochkadan. Так, birta tochkadan, agar sezon payt bo'lsa, bemalol 500 ming ishlaysiz birta tochkadan. Sof foyda. Ha, 1 yilga 2 marta sezon bo'ladi, o'zingiz bilasiz, zimni sezon, letni sezon. Shina almashtirish. Ha, o'sha payt birta tochkadan 500 ming bir oyga tushadi, 100 odam 100 haqidan bo'ladi, chista chiqsa-dan. А так без сезон ойга где-то агар материаллар ҳам борда, ўзига яраша расходи бор. Шу 50 000 олмушин то 100 000 гача тушади, 50 дан 100 000 гача да. Тушунарли. Эчерда бир савол берай, баробир кўп манга шу нарсани эслатишади. Отабек Рустам Рахмоновга машина совга қилди. Шаҳрда бир озгина ўз гапир берсин. Жуда зор савол бўлди. Рустам Рахмонов, ўзингиз биласизлар, бу Рустам Рахмоновнинг ёрдами бўлмаса эди, мен ҳеч ким бу YouTube'га умуман кириб кела олмайдим. Буни тан оламан. Rustam Rahmonov meni eng asosiy ustozim. Shu Rustam Rahmonovning yordami bilan YouTube ga kirib keldim. Shu orqali siz nima almashtirish proyektini qildingiz? Dopidan boshladingiz, to'g'rimi? Dopidan mashina qilmoqchi edim. Ha, shu qarab turdimki, dopidan mashina aylanyapti, tushunyapsizmi? Birinchi dopini almashtirdingiz abonementga, undan keyin ketaverdi. O'ylab turdimki, shu oxirgi mashina men bersam dedim-da, уже sizdan men foyda qildim da, men ancha podpishchi yig'ib oldim da. Instagram siz bilan tanishgan uchun Instagramda 4000 ta podpishchim bor edi. Hozir kun nechta? Hozir 84000 ta da. 84000 podpishchim bor Instagramga, YouTubega ham ancha bo'lib qoldi. Shu demal o'yladimki, men sizga mashinani sovg'a qilsam, men kuymayman bu narsadan. Uje yordam bergansiz, shu orqali men hurmat qilib, hurmatingiz joyiga qo'yay deb shu mashinani sizga podarka qildim. Rahmat, mashina uchun alohida menga juda ham yoqdi. Ko'rsangizam ko'p takliflar bo'ldi mashinani. Hyundai Solaris, Kia Rio, Volkswagen Polo, yana qanaqangidir mashina taklif qilishdi, lekin men hali beri almashtirish ham niyatim yo'q. Sotish ham niyatim yo'q. Bu mashina menga juda ham yoqdi. 4 litr yedi bor yo'g'i. Вообще экономичный гап, экономикага ham emas. Hammani e'tibor uchunda ну, boshqacha от души bu uchun rahmat. O'ylaymanki, nima desam bo'ladi? Hammas kombinzirit bo'lib ketdi. Ha. Ну, то есть нормально. Nima emas? Mashinada emas, siz menga mashinani berganingizda afsusda emassiz. Yo, absolutno afsus emasman, chunki men naborot xursandmanki. Shu narsani men сразу предлагать qildim, siz gap yo'q otabek dedingiz. Men xursand bo'lib, Abdushi sizga mashina podarka qildim. Men bosh edim, lekin kelik deb o'yladi. Mamma, rasher sizning mashinangiz, yuring, yuring bu yoqqa. Voy. Ваш крутой волламы воламыз екен, а? Бияқ бияқ қайырың? Ха? Қайыр. Бияқдан ашылмайды. Мынаға метайлық. Бір-бірімізге әлі келіп соға қылайлық. Ха, иншалла. Көплер шо гелик арқалы шоны көріп тұрген гелик деген, екен ойлаган едім бұл машиналы, йоқадымы, йоқмай деп жуда фикірге едім. Көрдіңіз жуда мақыл болын, неген құрсан болын асам дейді. Йоқтардыңыз қозырға сотмасын айдап еріпсіз, фақат мақтап еріпсіз, жуда ем құрсан болын. Ямамаз бұл жуда ем зөр машин. Бәлкі бұл маны айтады кішкене ютуғымдыр, шүрінші йоққандыр бұл машина. Balki bu qani aytadiku ideya ham amalga oshganligi uchun lekin agar shunaqa bo'lgan taqdirda ham men bu mashinani agar nu pulga qiziqsam edi yoki boshqa yana almashtirib boshqa mashina ham qilardim lekin men buni qilmoqchi emasman. Kak sovg'a tariqasida qabul qildim va o'zim mazza qilib haydab yuribman bu вообще mashinam nimada ko'pda dedi-ku. Juda ham xursandman ekan, sotmasdan uvojat qilib haydab yuribsiz. Men hozir faxrlanib yuribmanki, hozir kim ko'rsa-ki biladiki, Otabek shuni podarka qilgan. Uje menga ham bu faxrda, prosta shu mashinada haydab yuribsiz. Adel rahmat shuning uchun. Men sizga yana bir savolim, qarang, hozirgi kunda men aminman, sizga ham har kuni yozishadi. Rozg'irish qilyapman, reklama qilib bering. Juda ko'p. U bu shu masala haqida bir gaplashaylik-da. Nima deya olasiz, rozg'irish qilmoqchi bo'lib ko'tarilmoqchi bo'lgan blogerlarga? Hozirgi zamonga endi sizni hamma ko'radi, biladi, aytadiki, mana shunaqa rozg'irish qildi, mana ko'tarilib ketdi. Endi men gapingizni kesdim, bo'ldim.
Мен көтерілгеннен сабап бар достар, яна бір мәрте айтамын, мен көтерілгеннен мақсат Рустам Рахмонов сабапшы. Агар реклама қылмас еді, абсолютно мен көтерілмей білетін бір дөнем кетмейді достар. Яна бұл обстоятельство, вақтам достар. Ана жу розыгрыш бөлетком пайт еді бұл. Өші момент еді, да, момент ұшлап қолдық, да? Бошқа заман, бошқа моментлер қозыр. Конечно, өші моментті сіз қылдыңыз, сіздан кейін резк мен бошладым, өші моментті мен ұшладым, да? Ана қозыр жуда көп қозыр машыны бар адам, розыгрыш қылапты, да? Бұта машыны бар, мен розыгрыш қыламан дейді, балкім блогер болмақшы, балкім пүл ішламақшы, бұны біліп болмайды, авитаға қойып сотсайым болады. Балкім машын сотымақшы, қозы ұндайын заман емес, өші өтіп кетті бұл пайды. Қозы розыгрыш қылып, знаменді боламын десеңізді, ол қатта қата, өші пайды өтіп кетті. Яқынғы мені ойлашымда көп тарса, бір икой тартады. Розыгрыш түгайды өйлі әрпанды. Үші қалқ чаршыды да, үші яғына білі әрпан ке, бірінші ойыным яқшы кетті, екінші, үші тоқ алтыншы ойын қача, білет парылап кетеді да, үші еттінші ойын келі әпті, үші сезі әрпан ке, үші қалқ қинал әпті, үші тармазыз қыл әпті көбілері. Үші тарса екі ой. Ondan keyin tamam, rozgirish tugaydi. O'ylashimcha. Rozgirish qilmoqchi bo'lganlarga nima deysiz? Так, rozgirish qilmoqchi, hozir boshlagan rozgirishlarni aytib o'tmoqchiman do'stlar. Hozir juda ko'p telefon kelib, kuniga 10-15 kishi telefon qiladi, aka reklama qiling deyapti. So'rayman, qani nechta mashina qo'ydingiz, biletingiz narxi qanchadan? Hammasi so'rab chiqayapmanki, podpichik nechta kanalga? Aytayaptiki, kanalimga 200 ta podpichik bor, 3 ta mashina rozgirish qo'yganman, bilet qanchadan? Bilet 2000 rubl deyapti. Birinchi boshlaganini 2000 rubl. Aytaman, brat, uji boshlagan bo'lsangiz, bu bir umr sotilmaydi, uji tem bo'ldi, birinchi boshlayapsiz. Agar rozgirish qilib ko'tarilib ketaman desangiz, bu katta ishga. Endi reklama sotib olish kerak-ku, reklama juda normal uji pul oladi blogerlar. Nima desam ekan? Siz reklamangizni nech pul turadi? Rozgirish reklama. Dalni beraymanmi? Dalni beraman. Hozir rozgirish agar uverini mana u Уверен одан бөлсе, хар кімен қымен реклама, болып көрімен амаз данылық тозда бөлсе, паспорт маспы амазын көріп, сұрат-пұрат олып, уверен бөл аманы, ондан кейін реклама қыламан, 50 мүмін рубл пүлін оламан. Реклама 50 мүмін рубл тұрады. Енді яны шерді бітті сауыл береді сізге. Агар сіз реклама қылып, ұ розыгрыш өткізмей, халықты пүліні алдап, еп кетсе, мұны қана қарайсыз? Ана шүсі апасыны да, мана шүт демеге қатық тұрыппан, үшті бұл паспорт мансурын олайыппан ке, үшті бұл алдаса, мен өші одан топу олайын. Өші мағашын қандай қалшым керек, үйткен одамын олып берішім керек, да? Үшті мәкеші ойлайыппан шу. Демек, гарант... Гарант бераман. Болып біліп, гарант бераман, да бұл нәрсеге? Кеген реклама қылам, простагмас. Шынарлы, дөсілі, Отабек Алжон өчам, бізі бірінші шоғырларымыздан бұтасы, албатта, ну, фахырланамыз, чүнкі Чүнкі обына чиғып, бұл просто так емасты, обына чиғып, харакат қылы апты. Декен, ма келеджакда сізді бошқа контентларды көрішті қоқлардым. Масалан, шо өз айтқанда бизнес, влог өнәлішіде, хайотызды көрсатып борсы. Ма үшін арсыз видеоларды қысайыз, ма янада қызықы бұр осызды видео үшін көрім. Чүнкі розыгрыш масаласа, ма өзім білас қымайман. Бір марта қылдым, қанча пүл еді, жүнкі өт қызым, аман еғіп, көрсатып. Біз бошқа маузылар чықырамыз көп рух, яңы-яңы лойқалы, яңы-яңы шоулы. Чүнкі яңы талқынды сізді көрішті бізді насып қысын. Иншалла, иншалла харакат қыламыз, яңы-яңы видеоларын чықарышқа, халыққа фойдалы видеоларын олып чықшы харакат қыламыз. Обыначыларымызға екі оғыз қапыз. Қапшы қапы сұсманы. Қандай блогер ма, өзімге хайрам ма. Шынарсан сауыл бері кеттім. Жүрік бар ма? Сізге яна бір сауылым. Көпчілік айтшатты. Яқшы чүрхөлі кәпіра деген болла борды. Айтады, біз дейді чүрхөлі кәпірамыз дейді. Деген бізді обын ашымыз ел дейді. Отабек, бапшы кәпірісті білмай дейді. Шынар чықады, сізла біланмай, Отабек. Инстаграмыңа кірейлі, қарыпчы, яғы зібер можылар дейді. Тамам дейді, прасмодыр. Шағыда нұма дей олас? Білмі, насам дейлі мен бөйін олам бұны. Гәпке жау ұстамасман. Бір қырлар өз білас көп, шүнші кәп бұлса, анамын шағылы берады. Жоқ ойлықып кәпірді. Мен шүнші кәпті, қал тақыл береманды. Мен барматы кәп берді өзі. Кәм кәп, қай кете әпті, білмеймін, қалқа ұйқы әпті, кете әпті.
Endi buni xal o'zi baho beradi. Baho beradi-da, nimam yo'qdi, podpisada qilyapti gaplar hammasi. Endi xal bloger bo'lish uchun nashi gapirishni bilish ham shart emas. Endi qarang, Uztrend o'quvchilariga nima deya olasiz? Mana misol siz bloger bo'lib ketdingiz. Ularga nima deya olasiz? Uztrend obunachilariga, do'stlar, talabalarga, ya'ni omad tilayman inshaalloh. O'g'lingizlar Uztrenddan kurs inshaalloh kam bo'lmaysizlar. Men kirgan payt Uztrend ochilgan yo'q edi. Undan keyin men qotib oldim. Nasani Rustam Murat meni o'rgatgan edi, kamga o'rgatgan edi. Shunga o'zim harakat qilib Uztrendda sotib oldim darslik. Juda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi do'stlar. Juda ko'p narsa bor. Inshaalloh kerakli gaplar hammasi Uztrend darsligi ichiga. Nasani tushunaydi? Biz sizga esingizda bo'lsa, summaga kelishganmiz. Qarangdir, summaga kelishganmiz. Shuni video qildim. Siz prodvigat qilganman. Lekin hozirgi berayotgan talabalarga berilayotgan ma'lumot sizga bergan ma'lumotdan 10 barobar ko'p. O'mi, nasanila, meni o'zingiz bilasiz, usenani qancha qimmatgansiz. O'zi 2000 rublga 2000 rublga sotib olasiz. Bir o'qib chiqsangiz, ko'rib chiqsangiz, professional bloger bo'lib olingizda. Hamma narsa aytilgan. Faqat talant kerak, gapirish kerak. Ko'p gap ham kerak emas. Gapirish ham bilmasa bo'laveradi. Kerakli gapda, endi lichni gap ham kerak emas-ku o'ylashimcha, shundaymi? Lichni gap kerak emas, shu kerakli gaplarni gapirasizlar-u. Ketyapsizlar bloger bo'lib, meni o'ylashimcha. Demak, maktabimizni silkasi aytsangiz ham kommentariyadan bo'ladi. Uztrendga omad. Rahmat. Ulkan zafarlar tilayman YouTube'da. Faqat ijod qilishda to'xtamang. Omad, omad va yana omad. Rozgirishda komentariyasiga umid qilamiz. Rahmat.